Ma'lumki, joriy yil 7-avgustdan boshlab yurtimizda muborak haj ziyorati safari boshlandi. Respublikamizning barcha viloyatlarida ziyoratchilar yuksak hurmat va ehtirom bilan kuzatilmoqda. Ularning safarlari uchun barcha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilmoqda. Xususan Andijon viloyatida ham ziyoratchilarni kuzatish marosimiga alohida tayyorgarlik ko'rildi. Kun.uz Andijonda haj ziyoratiga ketayotgan yurtdoshlarimizni kuzatish tadbirida ishtirok etdi. Avvalo Allohga behisob shukronalar bo'lsin kim, mana muborak haj safariga Andijon viloyatimizdan 1500 ta hojakalar, hojayalar mana muborak safarga ketyaptilar. Bu mana ko'rib turibmizki, hamma hojida hojayalarimiz nihoyatda kayfiyatlari baland, ko'tarinki ruhda, hammalari ham bir yurtimizdagi bo'layotgan avvalo yurtboshimiz, prezidentimiz tarafidan yaratilayotgan sharoitlar, viloyat hokimimiz, shahar hokimlarimizni bu yaratib berayotgan sharoitlardan hammalari minnatdor bo'lib, hojilarimizga qulayliklar bo'lishligi uchun madrasamizdan talibi ilmlar kelishib, hojilarimizni somkalarigacha olib tushib, shunaqa bir ko'mak bo'lishlik bilan inshaalloh muborak safarga jo'natyapmiz. Bu yilgi haj safari inshaalloh har yilgidan ko'ra ham boshqacharoq holatida. Chunki bu yilda har yilgidan ko'ra soni, adadi ko'payib, har yili viloyatimizdan 650 nafar hojilar borayotgan bo'lsa, bu yili 1500 ta ketilyapti. Bularga albatta har bir 50 ta hojilarimizga imom domlalarimizdan, madrasa mudarrislarimizdan mukammal haj ilmlarini bilgan va bularni oborib chiroyli mukammal bir ibodatlar qilib kelishlikka xizmat qiladigan yaxshi domlalarimizdan inshaalloh 50 boshi bo'lib ketishyapti. Bular hojilarimiz, hojidalarimiz hammalari albatta bu yaratilib berilayotgan sharoitlardan xursand bo'lib, faqat yurtimiz, xalqimiz haqida inshaalloh duolarda bo'lishligi, duodan shu yerdan duoni boshlashdi inshaalloh borib ana shu joylarda, Baytullohda, Arafat tog'larida turganda, Madina Munavvarida bo'lganlarda inshaalloh yurtimiz, xalqimizni faqat eslab haqlariga duo qilishinglarni albatta hammalari mana bizga guvohlikda aytib ketyaptilar. Biz ham inshaalloh tilagimiz butun aziz vatanimizdan ketayotgan, respublikamizdan ketayotgan hojilarimiz, hojida onalarimiz borib chiroyli hajlarni qilib, haj maqbul, haj mabrur qilib, yana bir vatanimizga hammalari xursand holatda, sihhatli salomatlik bilan yana qaytib kelishligini tilakdoshimiz inshaalloh bularni haqlarida ham so'raymizki, sog' salomat borib kelsinlar. Safarga otlangan yurtdoshlarimiz Andijon xalqaro aeroportida jam bo'lishdi. Ularga shirinlik ulashildi. Ziyoratchilarimizning yuklarini tushirish, joylashtirish ishlarida bir guruh ko'ngillilar xizmat qilmoqda. Biz ziyoratchilarning safar oldidan taassurotlarini tingladik. Yaxshi bo'ldi, aytdim. Minnatdor. Bugun yo'lga otlanyapsizlarmi? Otlanyapman. Taassurotlaringiz qanaqa? Yaxshi bo'ldi, aytdim. Qiyinchilik yo'qmi? Yo'q, qiyinchilik yo'q. Ha. Bu sharoitlardan xursandmisiz? Xursandman. Fikrlaringiz bo'lsa aytib bering bizga. Yo'q. Mana prezidentimizga rahmat. Bizga qarilarga yo'l berdi mana hojilarga. Rahmat prezidentimizga. Hamma yo'llarni tozalab qo'ydi. Ko'chalarimiz toza, gullarimiz ekilgan. Rahmat prezidentimizga. Bizdagi qarilar mana yo'lga solib hojilarga joy beryapti. Mana 20 yil kutdim mana buni, hojga boraman deb. Shu qol yana 2 yildan keyin kelardi navbatim. Benavat yuboryapti mana o'zim. Bitta o'zim ketyapman mana. Xudoga minnatdor shukr prezidentimizga. Shuncha qilib qo'llaganiga minnatdor rahmat bo'laman. Duo qiling, duo qiling. Ha, amin. Prezidentimiz hamisha izzatda, hurmatda bo'lsin. Hammamiz ham niyatimizga yetaylik. Qilgan mehnatlari rozi bo'lsin prezidentimiz yap qilgani. Ko'chalarimiz chiroyli qilib qo'ydi, gullarni ekib. Hamma yo'lni chiroyli qilib qo'ydi, ko'chalarimiz ham chiroyli. Rahmat prezidentimizga, ming marta rahmat. Bizning qarilarni oxiriga yetib, mashinalarga olib kelgan rahmat bo'ladi. Omin. Omin.
tinchlik omborgina biz eson ashyolarga borib kelsak baxtimiz shu prezidentimizni baxti shu xolos borib kelgan alloh safarlar muborak bo'lsin rahmat sizlarga bo'lsin rahmat taassurotlar qanaqa taassurotlar shu borib haj borib amalni bajarib kelsak bo'ldi gapirib bering endi taassurotlarda bu xursandchilik yuzingizda xursand bo'lib xursand xursandchiligimiz cheksiz mana xudoga shukur navbat keldi degan shu Saudiya Arabistoniga borib makkani xudo nasib qilsin xudo nasib degan shun alloh taolo buyurgan amallar bajarib kelsak xudo xohlasa yuzimiz yorug' qilib vatanimizga yana qaytib kelsak bola chaqa nevaralarni oldiga qiz o'g'illarni oldiga oila a'zolarini oldiga kelganimizdan yurtimizga kelganimizdan xursand bo'lamiz bu yil o'chirdingiz kelishini bilganmidingiz bu yil o'chirib kelishini bilgandim 20 yilda o'chirib keldim xudoga shukur 20 yil kutdim qarang juda bir xudoga shukur xudoga shukur xudoga shukur rahmat sharoitlar yaxshimi sharoit yaxshi xudoga shukur rahmat shular haqida ham gapirib bering endi sharoitimiz shundan kelib chiqadiki bir necha yil zavodda ishladim xudoga shukur avtomobil ishlab chiqardi zavodda bir joyda 17 yil tinmasdan ishladik nafaqaga chiqdik nafaqaga chiqib mana bir qancha nevaralar bor hozirgi kunda nafaqa olib yashayapmiz xudoga shukur oilamiz bor ayolimiz xudoga shukur duo omin hammamizga ham shu haj safariga borib kelish tavob qilish o'sha yerlarga borib bexato tavob qilish hammamizga ham nasib qilsin alloh taolo buyurgan amallarni bajarishga hammamiz borib xursandchilik bilan qaytib kelaylik alloh bismillahi rohmanir rohim ey parvardigoro ana yerlarga ketyapmiz haj safarlarga mana o'zbekistonga prezidentlarimizga mingdan ming rahmat bunaqa sharoitlarda bizni ota bobolarimiz ko'rmasdan o'tib ketdi mana endi bizga nasib qildi ashyolarga ketyapmiz hammamizga kuch quvvat sizlarga ham kuch quvvat bersin mana soqchilar bo'lak bo'lak nimalar bizni mana kuzatgani kelyapti bularga mingdan ming rahmat prezidentimizga ham rahmat bunaqa sharoit hech qaysi davlatda yo'q biz shunga mingdan ming rahmatlar aytamiz qanchada keldi o'chirdim 20 yilda keldi 27 yilda keldi xudoga ming marta shukur mana o'g'il qizlarimiz hammasi bizni haj safariga harakat qilib jo'natyapti bularga ham rahmat deymiz rahmat yaxshi borib keling sizlarga ham rahmat sizlarga ham kuch quvvat bersin omad bersin ziyoratchilarimiz Andijon viloyatining barcha mutasaddi rahbarlari boshchiligida Namangan shahriga kuzatildi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 7-23 avgust kunlari o'zbekistonlik 7350 nafar ziyoratchi O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining Toshkent Madina, Buxoro Madina, Samarqand Madina, Qarshi Madina, Namangan Madina hamda Urganch Madina yo'nalishlarida haj safariga kuzatiladi.